bu haqda ham aytuvdik. Tradinglar agar to'g'ri, siz ana treninglarni aytyapsizmi? Trading. Ularni to'g'ri yo'nalishi bor, aksiyalar to'g'risida to'g'ri yo'nalishlar bor, hozir juda ko'pchiligi noto'g'ri, juda ko'pchiligi. Mahinatsiyadan iborat, iqtisod rivojlanmagan joyda mana shunaqangi spekulyatsion ishlar rivojlanadi. Odamlar o'rtasida shunaqa narsalar ko'payadi. To'g'ri yo'lda bo'lsa, harom emas. To'g'ri yo'lda bo'lsa halol.